Voy, showroomni qaranglar. Endi zo'r zo'r mebellar olish uchun Xitoyga borishimiz shart emas, chunki Xitoy zavodidagi mebellar to'g'ridan to'g'ri Arka mebel markazida sotilyapti. Ko'rib turganinglar, 100 dan ortiq davlatda mavjud bo'lgan o'sha mashhur Mimbo Premium brendi. Ushbu brend 22-avgustdan boshlab mebel markazimizda o'z faoliyatini boshladi. 10% dan 30% gacha chegirmalar aynan shu munosabat bilan brenddagi mebellarga taqdim qilinadi. Xo'sh, siz bu yerdan qanaqa mebellarni topa olasiz? Smart divanlar, yumshoq mebel to'plamlari, kravat va matraslar, mehmonxona uchun natural marmarli stollar. Minbo brendi yana nimalar bilan ustun? Xitoyning yetakchi fabrikalari bilan bevosita hamkorlik, vositachisiz narxlar, har bir partiya yuklanishidan oldin sifat nazoratidan o'tadi. Minimalist dizayn har qanday zamonaviy interyerga moslasha oladi. Yetkazish va yig'ib berish xizmatlari va 2 yillik rasmiy kafolat mavjud. Ming marta eshitmang, a bir marta kelib ko'rib keta qoling.